Alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Ikkoviniyam qovog'ingdan qor yog'ilyapti. Menga kitobga pul kerak. Menga daftarga, ruchkagayam. Bu gaplarni buvingga aytgin deb onang o'rgatdimi? A? Voy oyi, onasi o'rgatganda boshqa kim o'rgatardi? Oyim hech narsa bizga o'rgatganlari yo'q. Yolg'on gapirma. To'g'risini aytaver. Oying yana nimalarni o'rgatdi? Oying bizni rosa yomonlasa kerak, a? Bilaman. Oying rosa g'iybatchi. G'iybatimizni qilib o'tirasanlarmi? Oyim sizlarni yomonlamaydilar. Unda nega mendan pul so'rayapsizlar? O'zi hamma pullarni oyimdan siz olib qo'yyapsiz. Voy, Bizga siz pul bering. Voy, bularga qarang. Voy, kim aytdi sizlarga? Buvijon, biz yosh bola emasmiz endi. Hammasini eshitganman. Qachongacha bizni xo'rlayverasiz? Voy tavba. Ko'rdingizmi oyi? Bularga aniq o'sha onasi o'rgatgan. Kichkina bo'lib tillari 5 qaricha 5 qarich. Tavba, tavba.